Haddan ziyod oshirib yuboryapsizlar o'sha. Haddan ziyod oshirib yuboryapsizlar. Bitta iltimos, hammadan qo'ldan kelgancha yordam beringlar shu odamga. Qaranglar, kechami etishdi. Mahalla oqsoqolim ular aytdilar, qo'lingizdan kelgancha yordamlaringizni beringlar bo'ldi. Piyar şart ama. Halakat yok, bir muammo kegen üstten kuruluşlar, bu yakşımaz bu. Hayli yakşımlar tege, bunlar tege ben karşı basma. Misal da kılıyorsan, o işini kılıyorsan, misal hakikat de op çıkışı olsa, misal Ali, bana bir tane arsana alam kıyana ait yapan, ben lorkede durupan da oldum ki koyup durup, topuldu bir yazı koyup. Oradan bu sene, ben onu keçe bir tanesi korsak. Onası değil, onası da dua kılık, başkasını koyuşu yaptı. O kutuşunu ahonu sıvakı geliyor yaptı da. Eğer korken bu sene, kutuşunu ahonu. Kimliğini bilmedi mi, burası fonunu gördüm. Yok, o fonda ahonu sıvakı koymadı. Ben o kanalda buldum, başka kanalda gördüm. O hatını koyup durup, beni kanalga bağlayıp koyup. O hatını? He, o şey ilk sandı, kılıççıya bu başka yol. Lekin bu soha boshqa narsa bo'lyapti. O'shani yig'layotganini olib, kanalga qarab. Oshib-oshib shu oshib, vaqti o'sha odamlar, blogerlar o'zi ayrim blogerlar oshirib yuborishyapti. Haddan ziyod oshirib yuborishyapti. Mana nechta 1 2 3 4 5 6 7 ta 8 ta bloger turishdi-da. O'shalarga qarshi tanqidiy video qilinglar sizlar ham. Qilaveringlar. Qilamiz. Ularni belgilab tashlanglar, to'g'ri ularga PR bo'lib qolar balkimda ularni odami ko'payishiga aylanib. Lekin qilish kerak, bu narsani tushuntirish kerak ularga. O'zi mana shu videoda o'zi kalla ishlar nima bo'ladi? Tushuntiringlar-da PR menlar. Hozir ham bersanglar bo'ladi-da, misol yordamingizni beringlar qo'lingizdan kelgan nima. Misol uchun nimadiringlar bormi, nimadir deyim. Nimadandir ham yordam beringlar-da shu odamlarga. Yo'q, menga yordam mayli. Misolda yordam bu, bitta narsada syomkasini qilsin. Bitta narsaki, ana ovozlar tushayotganda xalq yordam berayotgan odam yo'q. 50 ta kamera mana shu yerda kecha kuni bordi. 50 ta kamera xolos, hatto odam yo'q yordam berayotgan odamda. Yordam berib turinglar. Biz endi Toshkentdagi yana sho'tli bo'lganmiz, biz o'zimiz qo'ldan kelganimiz. Sizlarga kerak bo'lsa joy bor. Nima qilib yordam qilaylik hozir? Joy topamiz. Yo'q, endi misol. Xohlasa bo'ldi. Hozir bo'linamiz. Qo'limizdan keladi. Bizga yordam berishinglar, bularga yordam berishinglar. Yo'q, hozir Malik akamizga deyapman. Qanday fikr bor? Mana o'zi akamiz aytyapti, to'rtta to'rtta bo'lib bo'linamiz. Shu mana chiroyli nima oxirigacha boramiz, chegaragacha. Blogerlar aytishyapti, nima yordam beryapti. Bitta bizdan emas, mayli, mana xalqdan, xalq ko'radi-da buni. Nima? Xalqdan, xalqdan shu menga shunaqa yordam berishyapti. Duo qilsin bo'ldi, duo qilsin bo'lsin bo'ldi. Xohlasa biz harakatni boshlaymiz mana. O'tirmaymiz mana. Nimani oldidan olmaymiz. Ishlayapmiz, xohlasa mana nimani olmasdan boramiz. Boribtirib qo'ygan yo'q. Boribtirib qo'ygan mahalla ko'y mana sizlar o'shaqdan nima qilib Toshkentdan kerak bo'lsa misol haligindaqa qilib kelibsizlar misol qanaqa nimalaring sizlarga misol ochdi nima ziplo misol rahmat shunchalik kelib shunchalik ana qilyapsizlar o'shaqdan kelib misol minnatdor rahmat sizlar singari odamlar meni zoriqtirib qo'ygan yo'q shu narsaga rahmat minnatdor yo'q shu faqat shu hali nima desam bo'ladi hali yolg'on ma'lumotlar ana shular shunaqa bo'lib jindek anaqa bo'lib qolyaptida shu misol to'g'ri kelmaydi u narsa mayli sizlar mayli aka xohlasa biz qidiruvni boshlaymiz bu yerda o'tirmaymiz yana bitta iltimos ana shu MCS kelganda o'zlaridan komandirdan so'rab rozi bo'lsa olinglar bo'lmasa ketamiz rozi bo'lsa olinglar to'g'risida rozi bo'lmasa shuni olmanglar iltimos bo'pti to'g'risida so'ranglar bir rozi tarqaldik qamat to'xtatgan bo'lsa sizning gapim bor. Dodinglar, vakillar, haqiqatda bitta kelish olinglar, qochib ketib qolmanglar. O'chiringlar, o'chirdilaringmi aka? O'chiringlar, haqiqatda. O'chiringlar endi hozir. O'chirdi. Gapni gap.